Biz Antarktikaga keldik va keyingi 50 soatimizni shu yerda o'tkazmoqchimiz. Biz Yer sharining eng pastki va eng sovuq nuqtasidamiz. Qachon biza o'lgungacha muzlab qolamiz? Samolyot uchib ketyapti. Xayr, Xayr, Urushguncha. Samolyot uchib ketdi. Bu degani bu yerdan hech qayerga ketolmaymiz. Biza tiqilib qoldik. Birinchi bo'lib biza tog'largacha yetib borishimiz kerak. U yerda shamollardan himoyalanamiz. Bu hayotimdagi eng chiroyli ko'rgan O'chir, Nolan. Qor bo'ron yaqinlashib kelyapti. Ob havo buzilib ketdi. Sovuq. Yomon buzildi. Voy balakat! Nimaga qor bo'ron boshlanishi bilan biza bu yerda bo'lib qoldik? Jimmy! Aqldan ozsa bo'ladi. Ketdik, tog'i tagida lager quramiz. Ah, o'lishimga sal qoldi. Antarktika! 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 Hozirdan bu Mr. Beast lageri. Hozir bunda minus 34 daraja. Agar biza 50 soatgacha o'sha Chodir! O'sha, o'sha! Chodirimiz uchib ketdi-da. biza tezroq bekinishimiz kerak. Ko'rsatmalarda burchakroq qilib tiqish kerak degan. Oh! Bilmadim, nimaga bizada o'xshamayapti. Qo'limga kirib ketdi. Ular yosh bolalarga o'xshashadi ya. Biza uxladik. Wow, ularda o'xshavyapti. Qaranglar, biza zo'rmiz. Mr. Beast lageri qurilyapti. Antarktikada eng yomon narsalardan biri yomon ob-havo chodirlarimizni uchirib ketyapti. Biza qordan bloklarni yasashimiz kerak. O'shanda chodirlarimizni uchirib ketmaydi. Shu qor bloklardan biza devor yasaymiz va chodirlar uchib ketishini oldini olamiz. Ob-havo darajasi yana 6 gradusga tushdi. Devorlarni tezroq qurishimiz kerak. Jigarim, hayotimda men bunaqa ishlamaganman. Lager Beast qurildi. Endi devorlar qurildi. Endi umid qilamizki, chodirlar uchib ketmaydi. Antarktikaning yana bitta yomon tarafi bu yerda quyosh hech qachon o'tirmaydi. Hozir kunduzmi yo kechasimi bilmaymiz. Mani qornim menga yetadi. Hop, hozir qaysi vaqt ekan? Ovqatlanish payti. Jonginam biza uydamiz. Kechqurungi bizada Rolton. Jimmy bu yomon. Antarktikaga xush kelibsan. Sizlar yerning eng uzoq nuqtasida qanaqa ovqat yeyilishini ko'rmoqchimisizlar? Suvni qaynatamiz, keyin qaynagan suvni solasizlar va 10 daqiqadan so'ng ovqat tayyor. Antarktikada shunaqa ovqatlanasizlar. Qanchalik mazaliligini ham bilmayapsizlar. Men uxlashga tayyorman. Mani chodirimda Nolan bilan Dream. Karl, sanikida kim? Karl, sizlar uxlashga yotyapsizlarmi? Ha, Men charchadim va yana shamollaganman. Antarktika kasal bo'lish uchun yomon joy. Jimmy biza tunel qaziyotganimiz ham bilmaydi. Voy xudoyim, voy zo'ru. Aqldan ozsa bo'ladi. Muncha chuqur. Jimmy, menimcha men 50 soatga chidolmayman. Shamol qattiqlashdi, endi uxlashga qiynalamiz. Mayli yigitlar, ushtimcha olinglar. Xayr. Quyosh Antarktikada hech qachon o'tirmaydi. Birinchi kechasi qiyin bo'ldi. Hozir tun bo'ldi, lekin palatkadan chiqishim kerakmi, yo'qmi bilmayman. Quyosh hech qachon o'tirmaydi-yu. Birinchi kechasi juda Jigar, qiynaldim. Antarktika bu hazil emas. Men kasalman. Uyg'onganimda qon bilan yo'taldim. Antarktikaga birinchi bo'lib chiqishdan oldin ishton kiyib olish kerak, kofta kiyib olish kerak, ishton uchun ishton, uchinchi ishton, kurtkani, kurtka uchun kurtkani, mana shu maskani, mana bu matohni, qo'lqoplar, qo'lqoplar uchun qo'lqoplar va ko'zlar shamollamasligi uchun ko'zoynaklar. Mana shunaqa chiqqanda ham sovuq urishi mumkin. Ikkinchi kun boshlanishi bilan biza ikkita narsa qilishimiz kerak. Birinchisi, agar Antarktikada sizlar hojatinglarni chiqazmoqchi bo'lsanglar, mumkin emas. Biz mana shu butilkalarga ishimizni qilib, videoni oxirigacha saqlashimiz kerak. Hozir minus 28, men hojatimni chiqara olamanmi, yo'qmi ko'ramiz. O, qila Unda o'xshadi. Zo'r. Lekin bu uchun 5 daqiqa ketdi. Ikkinchisi, ko'plarni ichi kelyapti. Shuning uchun katta hojatni chiqarish uchun lagerdan tashqarida chodir Mani quramiz. ichim yomon keldi. Antarktikada yana bitta yomon narsa, juda qattiq shamolda hamma yoq qotib qoladi. Voy yo'q chodir. Voy chodirchi. Yomon chodir, yomon. Uchib ketmasangchi. Bu ishladi. Bu chele mani unitazim. A mana bu esa tualet. Men u yerdan boshqa odam bo'lib chiqaman. Nolan hali ekan. Hayotimdagi eng yomon narsalardan biri bo'ldi. To'g'ridiga turgan tog'ni ko'ryapsizlarmi? Hozir uni nomi yo'q. Lekin hammamiz bilamizki, kimki tog'ga birinchi bo'lib chiqsa, o'sha uni nomlasa bo'ladi. Kim men bilan ketadi? Men emas. Uzr, uzr, men emas, yo'q. Mancha Yo'q, ketaman. O'zi havo ham sovuq. Oy, men bilan tog'ga chiqasanmi? Men bu yerda oxirgi bo'lib qolib ketganim uchun aytyapsanmi? Men kimlardir bog'lanib turishim kerak. Yiqilib tushsamchi? Yaxshi ham shamoli yo'q a. Bu rost gap. U tog'ni nomi yo'q. Agar biza unga birinchi bo'lib chiqsak, uni nomlasak bo'ladi. Xayr yigitlar. Xayr. Chuqur operatsiyasi. Chuqur operatsiyasi. Ketdik. Oxirgi 20 qanchadir soatni mana shu chuqurni qazishga ketkizdik. Jimmy qaytganda u juda ham katta bo'ladi. Katta bo'ladi. Katta bo'ladi. Biza hali tog'gacha yetib kelganimiz yo'q, lekin bizda qiyinchilik paydo bo'lishni boshladi. Yaxli dengiz. Mana bu chiroy. Antarktika juda chiroyli. Chiroyliligini. Sag'al ehtiyot bo'l, Jimmy. Juda ham sirpanchiq. Juda sekin. Bu yoqda qadam bosganlarni hisobi 10 tadan ham oshmasa kerak. Mana bu tog'ga biza chiqmoqchimiz. Mayli, tirikligimizgacha chiqib olaylik. Ketdik. Voy xudoyim. Sirg'alib tushma. Aqldan ozsa bo'ladi. Men juda qo'rqonman. O'ng tarafim yorilayotibdi. Agar pastga tushib ketsam, 600 metr pastga ketaman. Jimmy, Nima? biz bu yoqda 30 soat o'tkazdik. Voy ha! Judayam chiroyli ekan. Hazillashmayapman, behazil. Agar tushib ketsak o'limmi? Ha, yuztalik. Karl haligacha chuqur qaziyotibdi. Cho'nqirligini qaranglar. Jigar, men bu yerdan qanaqa qilib chiqaman? Jimmy! Hammasi yaxshi, yurishda davom etamiz. Man tirikman. To'xtab turinglar, hojatimni chiqazib olay. Ikki marta pi degan. Pipi. Seni yomon ko'raman. Hoy Jimmy, qara idishlarni adashtirib qo'yma. Voy ha. Ayodagi nuqtalarni ko'ryapsizlarmi? Bu bizning lagerimiz. Bolalar nima qilayotganiga qiziqyapman lekin. Samolyot. Chuqur bizani uyli qilib qo'ydi. Endi biza unga majburmiz. Jimmy tog'ga chiqib kelgunicha biza lagerimizdan devorlarni qattimlashtirsak bo'lardi. Biza chodirchalarni yig'sak bo'lardi, ovqat qilsak bo'lardi. Lekin uni o'rniga biza chuqurni qazidik. Vaqt ketkazish eng zo'r yo'li. Mani olgandan ko'ra bu yoqdagi tabiatni olgan. Biza xuddi bir boshqa planetaga tushib qolgandaymiz. Bu yerligiga mani ishontira olmaysizlar. Biza tog'ga chiqqunimizcha men sizlarga Shopify haqida aytib beraman. Shopify bilan biznesni osonchalik boshlasa bo'ladi. Ular menga YouTube kanalimni biznesga aylantirishga yordamlashishdi. Sizlar yoqtiradigan narsalar bo'yicha ham yordam berishligi mumkin. Masalan, tog'ga chiqish. Agar sizlar mani mahsulotlarimni yoki shokoladlarimni olgan bo'lsanglar, sizlar Shopifydan olgansizlar. Xo'sh, xo'sh, qanaqa qilibman? Men ularga minnatdorman. Biza birga 3 million obunachi bo'lgandan beri ishlaymiz. Shopify biznes bo'yicha bir soniya. Biza chiqyapmiz. Shopify 175 ta davlat bilan ishlaydi. Biznesni boshlash bu juda qo'rqinchli. Bu tog'ga chiqqandaka. Ha! Lekin tijoratchilik sevimli ishinglar bilan ishlashga yordamlashadi. Risklar qoplangan. Biza tepaga yetib qoldik. Men uni ko'ryapman. Hayotimda bundan qo'rqinchli narsa bo'lmagan bo'lsa Biz hozir kerak. tepalikdamiz, juda ham qo'rqinchli. Balkim keyingi safar lift qurarsan, Jimmy. Men chiqdim. Men chiqdim. Atiga 4,5 soat. Jimmy, biza uddaladik. Biza uddaladik. Ha, Nolan. Ha, biza o'lmadik. Buni tog'ga tiqamiz. Biza uddaladik. Biza tog'ga chiqqanimiz sababli uni Shopify deb nomlaymiz. To'g'risini aytsam, Shopifysiz uddala Biza olmasdik. Shopifyga chiqdik. Shopify.com behind biz sahifasiga o'tinglar va mani Shopify bilan intervyuimni ko'ringlar. Endi bu Shopify tog'i. Karl, sen meni eshityapsanmi? Ha, eshityapman seni. Biza tog'ga chiqdik. Tabriklayman, jigar. Sen bizani tog'ni uchida ko'ryapsanmi? Men chuqurdan chiqib olishim kerak. To'xta, qanaqa chuqur? Men chodirdan tashqariga dedim. Ha, mayli. Ular uchta chumoliga o'xshaydi-ya. Bizani lagerimiz 16 kilometr narida. Lekin tog'ga chiqishda zo'r narsasi nimaligini bilasanmi? Nima ekan? Undan pastga tushish. Yo'q. Bu yoqda hech nima qoldirish mumkin emas, shuning uchun bayroqni olib ketaman. Men uni bekorga olib yurdimmi? Nima deb o'ylaysan? Ular lagerda nima bilan band? Har holda aqlli ish bilan emas. Ha, eng zo'r qor kuni. Bu uxlash qopchalari вообще tushunarsiz. Nima u? Jigarlar, men uxlashim kerak. Mayli yigitlar, hozir ertalabki soat 4, Jimmylar endi tog'dan qaytishyapti. Hayotimda bunaqa qiyinchiligiga hali duch kelmaganman menimcha. Biz chuqur qazganimizni bilmaydi. Biz ularga syurpriz tayyorlaymiz. Uyim, jon uyim. Menga massaj kerak. Jimmy, men kravat emasman senga. Voy xudoyim. Ancha payt bo'lmadinglar. Menga nimadir yoqmayapti boru. Men Karlni eshitmayapman va uni be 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 besimi? Karl, ular menimcha uxlashyapti. Hozir soat ertalabki 4. Karl, to'xtab turinglar. Hamma qayoqqa ketdi? Jimmy bu yerda lekin Bu nima yana bo'layotganini nimasi? tushunmayapti. Bu yana nimasi? Voy voy, bu qanchalik chuqur? Metr, atigi 2,5 Men metr. hayratdaman. Hayratdasan? Bu atigi chuqur-u. Ha, lekin nima maqsad? Shunchaki nimadir bilan band bo'laylik Men bu dedik. narsani tushunish uchun juda charchadim. Chuqur, chuqur, Nimaga tush? chuqur, chuqur. Qanaqa qilib? Chuqur, Qanaqa qilib ular buni qazishdi? Chuqur, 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 Men chuqurga tushgim kelyapti. To'g'risini aytsam, juda ham qulay chuqur. Menga shunda iPadimni berib. Ha. Bu iPadda nima borligini bilasizlarmi? haqida videomi? Yo'q, bizani keyingi ikkita video emas. Men sizlarga tanlov beraman. Qaysi videoni ko'rasizlar? Ko'rodan birinchi marta ko'rayotganimmi yoki men dunyodagi eng katta burgerni yeganimmi? Bo'linglar, Ko'rodan ko'rodan birinchi marta ko'ryapti. ko'ryapti. Ha, bo'ladi. Qani fikringlarni aytinglar. Yomoni-yu, a? Nima? Voy, lekin Вообще zo'r bo'ldi. чётко ekan. O, вот вообще sovuq ekan. Shunchalik sovuqki, kamerani ekrani ham o'chdi. Ko'cha rostdan ham sovuq ekan. Man bu yerda qolgim kelmayapti. Man borib uxlayman. Bu operator edi. Hammaga xayr, yaxshi yotib turinglar. Tog'ga chiqish qiyin ish bo'ldi va biz soat 4 ga qaytdik. Hamma 3-kunda charchagan edi. Tur, Jimmy, uyg'on. Quyosh уже allaqachon tepada, kunimizni boshlashimiz kerak. Menga qara, Jimmy, agar kech qolsak, bir kunga kech qolib ketamiz. Jimmy, tog'orangni ko'tar. Bu tirik qolish bo'yicha sani birinchi videoyingmi deyman? Ular hali chodirchada daring. Biza samolyotda o'tkazib yuborishimiz mumkin. To'xtab turing, hozir boshqacha aytaman. Ular samolyotga qo'yib yuborishadi. Men esa uchib Biz ketaman. uchamiz, jonginam. Eng muhim narsalardan biri Antarktikaning tegilmagan chiroyiga ziyon yetkazmaslik. Bu yoqda bizani izimiz umuman bo'lishi kerak emas. Shuning uchun bolalardan yig'ishni so'radim. Ketimizdan yig'amiz, 3 gacha sanayman. Ketimizdan tozalaymiz. Lekin ular menga o'xshab charchagan edi. Shuning uchun ish cho'zilib ketdi. Mani umuman kuchim qolmadi. Xo'sh, buni bu yoqqa, buni bu yoqqa. Ha, ana u butun chiroyida. To'xta. Xaya, butun Antarktika uchun qayg'uli Bu kun. blokdan umuman foyda tegmadi. Tezroq kelish kerak. Mayli yigitlar, uni to'ldiramiz. Endi mani yuragimda chuqur. Bum! Endi uyga ketsak bo'ladi. Uyga! Uyga, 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 Bunaqa uyga. ketsak biz samolyot kelishidan oldin yetib borishimiz mumkin. Samolyot, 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 samolyot. Antarktika deymiz. Antarktika, Antarktika. Bu yoqda uchib ketish manzili. Ana, samolyotni ko'ryapman. Men sizlar bilan g'ururlanaman, chunki biz 50 soat Antarktikada bo'ldik. Biz uyga Biz ucholmaymiz. tirik qoldik. Biz tirik Biz tirik qoldik. qoldik. ALE ga va EOS ga kattakon rahmat. Hammasi ulatib bo'ldi. Sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Biz uyga uchyapmiz. Uyga, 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 uyga.